Cemiyette hamma uchun qonun bir xil ishlashi uchun birinchi navbatda e'tibor berilishi kerak bo'lgan holatlar bor-ku. Agar qonun ishlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mana shu 2022-yilda biz mana nimaga e'tibor berishimiz kerak? Asosan birinchi navbatda hokimlarni xalq saylaydi degan tizimga o'tish kerak. Eng birinchi qiladigan ishimiz. Bir tane narsani bilinglar. Xudo xolasa shunday vaqt soat keladi, tinchlik bo'lsa, baribir biz viloyatni ham, rayon hokimini ham biz saylaymiz. Adolat ana shunda bo'ladi. Hokim deputatni ishiga aralashmaslik kerak. Deputat hokimdan so'rashi kerak. Aslida qonun bo'yicha shunaqa. Deputatlar qonuni bo'yicha deputat o'zini saylangan okrugi uchun mas'ul odam u. U o'sha yerdagi muammolarni ko'tarish kerak, u talab qilish kerak u davlatdan. Uni xalq shuning uchun saylagan. Lekin u ko'tara olmaydi, chunki uni rahbari o'tiribdi, kengash raisi hokim bo'lib. Qur'onning qoidalariga amal qilsa, musulmon haqiqiy bo'lsa, musulmonlik farzini bajaradi, to'g'rimi? Davlatda ham, respublikada qonun ishlasa, shu fuqaroning konstitutsion huquqlari to'liq bajariladi. Lekin o'sha konstitutsion huquq to'liq bajarilmaganligi uchun har xil vaziyatlarga duch keladi odam. Muammoga uchraydi, muammosi to'g'ri hal qilinmaydi. To'g'ri endi orasida hali o'zi nohaq bo'lib turib ham mana huquqim buzildi deydiganlar ham bo'ladi, lekin bu kamchilikni tashkil qiladi. O'sha deputat faqat deputatchilik bilan shug'ullanishi kerak. Agar u haqiqatdan shu davlatni rivojlantirishni xohlasa, korrupsiyani oldini olamiz. O'sha davlat byudjetini biz aralashamiz, davlatda tushayotgan pullarni to'g'ri sarflanishini, ya'ni uni biz kelajakka yo'naltirish bo'yicha o'zimizni hissamizni qo'shamiz desa, deputat birinchidan faqat deputatlik bilan shug'ullanishi kerak. U boshqa ish bilan shug'ullanmaslik kerak. Hozir kunda nima qilyapmiz? Hozir kunda deputat qarasang, maktab direktori, tibbiyot muassasasida vrach yoki maktabgacha ta'lim muassasasi mudiri yoki yana o'sha davlatning boshqa sohasida hokimlikda ishlayapti. Xo'p, o'zi aslida o'sha tizimda ishlayotgan bo'lsa deputat shu muammoni ko'tara oladimi? U yerdan oylik olyapti. Qarang, ko'ryapsizmi? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Shu ko'p o'ylanamiz, qaraymiz holatlarni. Odamlar savol bilan yuzlanadi. Nimaga unaqa, nimaga bunaqa? Nima uchun u bo'lmayapti? Degan xullas turli xil savollar bor. Qiladigan ishimiz qonunlarni o'rganish, asosan odamlarning fikrini o'rganish, ko'chada vaziyatni o'rganish. Rivojlanish uchun nima qilishimiz kerak? Qonun ishlashi kerak. Xo'p, qonun ishlashi uchun nima qilishimiz kerak degan savol ochiq turibdi. Qarang, nima uchun qonun ishlamayapti deb shu ishxonada o'tirsang, odamlar keladi. Har kimda har xil muammo, turli xil muammolar, turli vaziyat. O'ylanib qolasan odam. Birinchi navbatda bilasizmi, mana ko'pchilik odamimiz e'tibor bermaydi. Hammasi o'zi bo'lyapti-ku degandek qaraymiz. Lekin ko'p e'tiborsiz qoladigan holatlarimiz bor-da. O'tkazib yuboramiz. E'tiborsiz bo'lamiz. Mana misol uchun jamiyatda hamma uchun qonun bir xil ishlashi uchun birinchi navbatda e'tibor berilishi kerak bo'lgan holatlar bor-da. Agar qonun ishlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Chunki Qur'onning qoidalariga amal qilsa musulmon haqiqiy bo'lsa musulmonlik farzini bajaradi, to'g'rimi? Davlatda ham, respublikada qonun ishlasa shu fuqaroning konstitutsion huquqlari to'liq bajariladi. Lekin o'sha konstitutsion huquq to'liq bajarilmaganligi uchun har xil vaziyatlarga duch keladi odam.
Mamma gelçiriydi, mammas doğru hal kılınmıydı. Doğru indi, orası da hali özü nohak bulup durubam, bana hukum buzuldu dedi gelirem buladı, lakin bu kemçilikini teşkil kıladı. Aytmoqchi bo'lganim, mana şu 2022 yılda biz mana nimaga e'tibor berishimiz kerak. Asosan birinchi navbatda hokimlarni xalq saylaydigan tizimga o'tish kerak. Eng birinchi qiladigan ishimiz. Bitta narsani bilinglar, xudo xolasa shunday vaqt soat keladi, tinchlik bo'lsa, baribir biz viloyatni ham, rayon hokimini ham biz saylaymiz. Adolat ana shunda bo'ladi. Hokimlarni xalq saylasa, buni nimasi yaxshi degan savol bo'lishi mumkin. Chunki qarang, hokim bugungi kunda kengash, deputatlar kengashining raisi hokim. A deputatlarni xalq saylayapti. Biz mana deputatlarni saylayapmiz. Deputatlar saylovida biz deputatlarga ovoz beryapmiz de. Mana shu deputat mana qaysidir okrugdan nechtadir fuqaroni ovozi bilan şu deputatlikka loyiq topildi. Endi şu fuqarolari haq-huquqini himoya qiladigan nechtadir odamning nomidan bitta odam şu qonunchilik palatasida qatnashadigan odam deb biz saylayapmiz. A deputatlari tumanda, viloyatlarda partiyalari deputatlari bor. O'sha deputatlar fuqarolari haq-huquqini himoya qiladigan o'zlarini tashabbuslarini ko'rsatishi kerak. Lekin balki ko'rsatayotgandir ham, ammo u yetarlicha emas yoki umuman o'xshamayapti. Uning uchun nima qilish kerak? Uning uchun birinchi navbatda hokimni deputatlar kengashi raisligidan olishimiz kerakmiz. Hokimga deputatlar kengash raisligini bermasligimiz kerak. Birinchi. Agar hokimni deputatlar kengashini raisi qildikmi, demak hokimni ham xalq saylash kerak. Ana o'shanda huquq buzilmaydi. Sababi bugun bitta deputat sessiyada u hech qanaqa ovozga ega emas. Kerak bo'lsa kun tartibi masala hamma uchun ma'lum. Hokim kun tartibini tuzgan, deputat ovoz bersa ham o'tadi, ovoz bermasa ham o'tadi o'sha masala. Mana misol uchun bitta shahar misolida olamiz. Bitta shaharni deputatlari bor, kengashi bor, shahar hokimi bor yoki tuman. U yerda deputatlar bor. Sessiya. Sessiya bo'lyapti. Yil yakunini olyapmiz mana. 2021 yılda nima ishlar qilindi? Qancha byudjet tumanni shaharni byudjet tushumi qancha bo'ldi? Shu pullar qayerga sarflandi? Biz nima ishlar qildik? Qaysi dasturlarni bajardik va kelajakda nima ish qilamiz? Qarang, kun tartibi bo'ldi. Lekin shu yerda o'rtaga masala tashaldimi, tashalmadi? Deputat turib, masalan, uchun hokim bo'la, bu mahallani mana shunaqa masalasi bor. Mana shu tumanda masalan uchun bir yilda mana buncha soliq tushdi. Mana buncha tadbirkor paydo bo'ldi. Lekin shu tushgan soliqlarni biz qayerga ishlatdik? Nimaga ketdi? Nima ish qilib beramiz xalq uchun? Yoki qo'shimcha ishchi o'rni ochamizmi? Ya bo'lmasa byudjet mablag'laridan bir infrastrukturani yaxshilash uchun pul ajratamizmi? U masalalar qolib ketdi, ko'ryapsizmi? Nimaga qolib ketadi u? Chunki deputatni kengashini raisi hokim. Hokim raislik qilib o'tirgandan keyin hokim narsalarga yo'l bermaydi. Shuning uchun ma'lumanki, agar shu qonunni ishlashini xohlasak, jamiyatda muammo bo'lmasligini xohlasak, yoki hokimni xalq saylash kerak, yoki bo'lmasa hokimni deputatlar kengashi raisligidan olishimiz kerakmiz. Hokim deputat ishiga aralashmaslik kerak. Deputat hokimdan so'rashi kerak. Aslida qonun bo'yicha shunaqa. Deputatlar qonuni bo'yicha deputat o'zini saylangan okrugi uchun mas'ul odam u.
u o'sha yerdagi muammolarni ko'tarish kerak, u talab qilish kerak u davlatdan. Uni xalq shuning uchun saylagan. Lekin u ko'tara olmaydi, chunki uni rahbari o'tiribdi, kengash raisi hokim bo'lib. Uni tumanidagi muammoni u ko'tartirmaydi hech qachon. Ko'ryapsizmi uni bog'lanib ketganini? Shu bog'liqliklarni ochsak biz, ertaga deputatlarda bir kuch paydo bo'ladi. Ular gapiradi. Ular kerak bo'lsa o'sha sessiyada qatnashganda ovoz bermaydi. Keyin nima bo'ladi? Hokim o'sha qilinmagan ishlarni qilib qo'yib, keyin sessiyasini o'tirish kerak bo'ladi. Lekin afsuski hozir unaqa emas. Shu taraflari bor, yurtdoshlar. Shuning uchun ham bilaman, ichingizda savollaringiz ko'p. Nima uchun unaqa, nima uchun bunaqa degan gaplar ko'p. Mana uni shunaqa, unaqa ekanligini tasdig'i mana shu holatlarda. Hali bu bir holat bu. Keyin yana shuningdek deputat mana oddiy tuman deputati, shahar deputati bo'lsin, viloyat deputati bo'lsin, o'sha deputat faqat deputatchilik bilan shug'ullanishi kerak. Agar u haqiqatdan shu davlatni rivojlantirishni xohlasa, korrupsiyani oldini olamiz. O'sha davlat byudjetini biz aralashamiz, davlatda tushayotgan pullarni to'g'ri sarflanishini, ya'ni uni biz kelajakka yo'naltirish bo'yicha o'zimizni hissamizni qo'shamiz desa, deputat birinchidan faqat deputatlik bilan shug'ullanishi kerak. U boshqa ish bilan shug'ullanmaslik kerak. Hozir kunda nima qilyapmiz? Hozir kunda deputat qarasang, maktab direktori, tibbiyot muassasasida vrach yoki maktabgacha ta'lim muassasasi mudiri yoki yana o'sha davlatning boshqa sohasida hokimlikda ishlayapti. Xo'p, o'zi aslida o'sha tizimda ishlayotgan bo'lsa deputat shu muammoni ko'tara oladimi? U yerdan oylik olyapti. Qarang, ko'ryapsizmi? Davlat ishida ishlayapti, u o'zining ishxonasi bor. O'zining ichidagi muammo to'lib yotibdi uni. U o'zining muammosini olib chiqadimi? Kimga olib chiqadi u? Mana shuning uchun deputatlarni biz mana shu byudjet tashkilotlarida, davlat idoralarida, qaysidir sohada bo'lsin ishlashiga chek qo'yishimiz kerak. Ularga biz yaxshi oylikni berishimiz kerakdi. Qani endi sen xalq uchun ishla faqat. O'sha tizimni ishlatish uchun ishla. Shu tizimni rahbari ishlamayaptimi? Tekshir, o'rgan, olib chiq masalasini. Ko'ndalang o'rtaga tasha. Surishtiruvni qil. O'rganishingni qil, deputatlik so'rovlari chiqar, holatni aniqladi, hukumatga yetkaz. Mana shunaqa bo'lish kerak. Agar shu narsalar bo'lmasa, ma'lumanki, bu muammolar kamaymaydi. Xalq biz ham shunga tayyor bo'lishimiz kerak. To'g'ri, ayrim xalq o'zi tayyor emas. Oddiy misol, saylovlarga biz qatnashmaymiz. Saylovlarga bormaymiz. Hatto mahalla fuqarolar yig'ini raisini saylaydigan masalada ham bir mahalladan misol uchun yo 20% yo 30% odam qatnashadi. O'sha kengashda o'tirgan 12 ta 14 ta odam bo'lsa ham ular ham sal befarqlik qiladi. Shuning uchun biz mana shu dunyo qarashlarimizni o'zgartirib, haqiqatda adolatga rivojlanadigan davlatga o'tishni xohlasak, mana shu masalalarni o'rtaga tashlashimiz kerak. Deputatga biz maktabni direktori qilganimizdan, biron-bir tibbiyot muassasasini bosh vrachi qilganimizdan unga biz undan ham ko'proq oylik beraylik, yaxshisi 15 million bersin, 20 million bersin, lekin o'sha deputat xalq uchun xizmat qilib, davlat uchun xizmat qilib o'sha davlatda ishlab o'tirgan korrupsionerlar tomonidan davlat mablag'larini talon-toroj qilinishini oldini olgani davlat uchun foydaliroq bo'ladi. Bitta mansabdor bir yilda milliard-milliardlagan zarar yetkazadi davlatga. Qarang, 1 milliard zararni oldini olib shu deputatga yaxshi oylik to'laganimiz yaxshimi yoki bo'lmasa deputatni oyligidan qochib uni bir o'zini ishlab o'tirgan ishida byudjetdan oylik oladi-ku deb uni og'zini yopib qo'yib
o'sha o'g'irliklarni gapira olmaydigan qilganimiz yaxshimi? Ayting-chi, qaysi yaxshi? Agar men nohaq bo'lsam, fikringizni qoldiring. Agar sizda boshqacha fikr bo'ladigan bo'lsa, fikrlaringizni bering. Biz shu masalani olg'a surishimiz kerak. Mana o'shanda biz haqiqiy kelajakni yaratamiz. Hali bu bo'yicha siz bilan yana suhbatlarimiz bor. Kelgusi sonlarda men sizga o'sha kelajak yoshlari rivojlanishi, ta'limni rivojlanishi, tibbiyot rivojlanishi bo'yicha fikrlarim bilan siz bilan o'rtoqlashaman. Barchangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.